Jahongir Otajonov prezident bo'lmoqchiman, yordam beringlar, qo'llab-quvvatlanglar. Nomzodimni quydiringlar deyapti. Mana nomzoding seni. Sen rezini yo'q turstuksan, qarochi. Emminni men uchun boshqani fikri qanday bilmadimmi? Jahongir Otajonov kutingni qisiyur. Tushundingmi? Nima, O'zbekistonning kuni senga qoldimi? O'zingni kim deb o'ylayapsan? Hech kim emassan, hurmatingni bilayur. Bir qarasa hokim bo'laman deysan, bir qarasa prezident bo'laman deysan. Xudoga shukr qilmaysanmi, shunday jannat yurtimizda yashab, o'ynab kulib, rizq nasibangni terib, birovga mushayt qilmay, yo'nalishingni o'zgartirmay yurur? Nima, artistlikdan haydayotganga endi prezidentlikka o'taman deyapsanmi? Sen kimsan obshi? Birovga o'tkazib qo'ydingmi, birovda senda muttaham joyi bormi? Yo birinta bechora oiladan borib xabar oldingmi? Mendan nima xizmat? Qo'limdan kelgan xizmatni qilay deb. Qori boyagi ichkin juntim bugun tutta soqqalingni maqtab, achkin to'qib, Quntuz bobo ertaklarini o'qib, hamma o'zingga qaratib, xalqni purqiyotibsin. Seni do'stligingni ham, dushmanligingni ham tushunmay qoldim men O'zbekistonga. Obshi maqsading nima seni? Senga o'xshagan dalboyoblarga qolgan kuni O'zbekistonning kuni boshqani bilmadim. Emin men o'zim ko'zim kuchugimni ham boshqa davlatga chiqib ketaman. Sen hamma joyni sotib, talon-taroj qilib yeb olasan. Senga ishonmaymiz biz O'zbekistonimizda. Xudoga behisob shukr, Xudo ham to'lla yugurgan, Xudoga yoqqan inson kreslaga o'tiribdi. Alhamdulillah biz faxrlanamiz. Sami gilovni yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Hamma ichki ishlar va hokazo va hokazo hokim bo'lar. Kim bo'lishlaridan qat'iy nazar, Xudoga yoqqan insonsa tajribalariz bor. Bu stolga o'tirish uchun qanchalar jon qaytgansa, o'qigansizlar, boshqa qagansizlar, hammalaringizda halollaringiz bo'lsin, topganlaringiz yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Sizlar ham insonsizlar, kim nima deydi bilmadim. Sizlarda ham orzu xovotlaringiz bor. To'y qilganlaringiz keladi, uy qilganlaringiz keladi, mashina olganlaringiz keladi. Gaziga bosingiz, o'zbegim. Kim nima desa deyursin. Omadlaringizni bersin. Kim bo'lishlaringizdan qat'iy nazar. Ichki ishlarmi, boshqa boshqami, va hokazo va hokazo. Haqlaringiz bor. O'qigansiz. Ishlayapsizlar, Xudoga shukr. Ish faoliyatlaringizni joy-joyiga oberyapsizmi? Alo kayfiyat hammalarizga. Kim nima desa deyursin, Xudoga behisob shukr. Endi hammani fikri har xil. Kommentariya palvonlari yozaveradi. Kim nima deyishdan qat'iy nazar, shu niyatimni bildirmoqchiman. Qarilarga imon bersin, yoshlarga insof bersin. Bir-birimizga bo'lgan mehr-oqibat ishonch hech qachon tark etmasin. Ilohimen barcha musofir yurtda yurgan yurtdoshlar hamda musulmonlar hamma-hammamiz Xudoga omonatmiz. Sizlarga hammalaringizga ishlaringizga omad, baxt, saodat tilayman. Mul bersin, mul bersin, ketmas davlat bersin, ishlaringizda, kasb-korlaringizda barakasini bersa, Xudo xohlasa yorug' yuz bilan elimizga, yurtimizga, O'zbekistonimizga qaytib borib xizmatda bo'lish hammamizga nasib ro'z aylasin. Hammamiz ga Xudo ham tolla rizq nasibamizni bersin. Amin. Allohu akbar.